Katta Kids loyihasi bo'yicha sizda fikrlaringiz? Ajoyib loyiha. Xursand bo'ldik. Bugungi zamonda o'zi zamon talabi shuki, IT-shniklarning zamoni, bolalar telefona, kompyuterga berilib ketgan zamon. Bu narsani inkor qilib bo'lmaydi, yangam aytganimdek. Buningdan sentr ochilganidan xursand bo'ldik. Bolamizni yozgi kanikulda samarali vaqtini o'tkazish, zamon bilan deng olib borish, nima deydi uni? Ertang bularni zamoni bo'ladi. Bu da inkor qilib bo'lmaydi. Butun dunyoda IT rivojlangan asrda yashab yuribmiz. 21-asr o'zi axborot texnologiyalari rivojlangan asr. Bu o'ylaymanki, farzandlarimiz uchun eng ajoyib investitsiya. Shu sohada rivojlantirish, shu sohada o'sish, hamma narsa raqamlashtirilyapti. Davlat xizmati bo'lsin, oddiy tadbirkorlik bo'lsin, boshqasi bo'lsin, hammasinda inson omilini kamaytirish, IT sohasini rivojlantirib, men o'ylaymanki, bolalarimiz ertang shu kelajakka bir barkamol, bir informatsion texnologiya sohasida bir rivojlangan kadr bo'lib yetishadilar. Shu sentrdan boshlab yuboramiz, yuraverarkan. Juda zo'r. Bu yerda hali 9 oy o'qisak, hali kelajakimiz juda katta bo'ladi. Data science. Ha. Swiss. Qurban Nazarov, xudo shukr. Ha, robotika texnikaga qiziqdingizmi? Ta'sirotlaringiz chiqqan? Yaxshi. Özü fərzəndim, şu fakat robot cızadı. Robotun, oyun çıkan robot. İndi şunu, yaratışını ürgen əməndə tutdum, mən bunu görüb kovandım. Da xalasa, indi şu gələcəkdə Özbekistanda faydası deyə davam, akbarat texnologiya zamanını. Şimdi fərzənd buladı deyib tutma, da xalasa iş xarəsində, şunu rıvazla yatıranına fırsəndimiz. Nə olar, qızqas? Robota texnikaya. Mən şu ko'p masalan shu robot nimalari, veb dasturlari, boshqalari. Assalomu alaykum. Bu yaxshi, Xorazm viloyatimizda bir katta burilish bu narsa. Biz endi Toshkentda ko'p buni nazarlarni ko'rganmiz. Viloyatimiz uchun quvonchli holat. Shuna jiyanimizni olib keldik hozir donish maqsadimda, xudo xolasa ota-onasiga borib, hozir reklamani zo'r qilib o'qishga kelamiz. Inshaalloh Shahzodbek do'stimizga omad ishlar.